ko'zingdan tutadi, sog'inib yo'lingni kutadi, duosi ko'klarga yetadi. Ustoz yaxshida, yaxshida, ustoz yaxshida. Avaylab tuzatar xatoni, tanitar senga keng dunyoni. Oftobdek issiqdir ruxsori, ustoz yaxshida, yaxshida, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Bag'rida ilmi jo'sh uradi qalbida, yashaydi qadrini kaftida, ustoz yaxshida. Olaylik mo'tabar duolarni, ko'rsatib shogirdlik vafolarni. Bizdan so'rasalar yaxshi deb kimni, ustoz yaxshida. Azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak kam xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Vaalaykum assalom. Aziz vajonlar, bugungi bayramingiz bilan sizlarni chin qalbdan tabriklayman. Bugungi munosabatxonlik bayramini ko'ngilli, mazmunli etib o'tkazib olamiz degan umiddaman. Barchangizni bugungi savatxonlik bayrami bilan tabriklayman. Başıdır intizam mehmonlarga chin dildan deymiz salom assalom. Assalom.
Aytın. Assalom otajonlar, assalom onajonlar, salomini yo'llaydi sizlarga bolajonlar. Salomdan boshlamoq xalqning odati. Salomli bolaning bor saodati. Salomlashmoq go'zal bir odat. Nasib bo'lsin barchamizga baxt va saodat. Bugun bizning maktabda juda katta tantana, bilimli namoyish etadi har bir bola. Bugun bizga zavqlanch, yurakka shodlik to'lgan, savodxonlik bayrami bizni unga keltirgan. Ustozlarning o'rgatgan dilimizga joylaydi, dilda hayajon bilan bayramimiz boshlaydi. Assalomu alaykum. Assalom ustozlar, imomlar va buyuk. Assalom otalar, jon. Assalom otalar, baxtim posboni. Assalom onalar, xudoning joni. Assalom. Assalom bolajon, baba, sizlarga aytayin salomlar. Savodxonlik. Assalomu alaykum motabar ota-onalar, qalbi daryo ustozlar va bilimga chanqoq o'quvchilar. Barchangizni dilbandaringizni shodligu quvonchi bo'lgan savodxonlik bayrami bilan chin qalbdan tabriklayman. Birinchi Y sinfining savodxonlik bayramına xush kelibsiz. Bayramimizni ochib berish uchun so'z navbatini maktabimiz ma'naviy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Babajon Vosilxonov qo'yib beramiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, ota-onalar, ustozlar, bilimga chanqoq o'quvchi yoshlar, vatanimizning kelajagi bo'lgan o'quvchilarimizni bir eng esda qoladigan bugungi birinchi maktabimizda ular uchun katta bayram, savodxonlik bayrami. Shu fursatdan foydalanib o'quvchilarimizni shu savodxonlik bayrami bilan tabriklayman. Ularni ertaga kelajakda bir komil inson darajasida yetishishini tilakdoshmiz. Mana shu bayramning tashkilotchisi birinchi Y sinf rahbari Zeboning ishlarini omad, mas'uliyatli, mashaqqatli ishlarda omad tilayman. Mana kelayotgan yangi yil barchamizning xonadonlarimizga baxt, omad, olam quvonch olib kelsin. Shu farzandlarimizning kamolini ko'rib yurish hammangizga nasib qilsin. Bayramlaringiz bilan. Mustaqil yurtimizning kelajagi bolalari, ona vatan baxtiga baxt topgan lolalar. Bolalarning ko'zida o'ynar quvonch hayajon. Savodxonlik bayrami muborak, ko'zlar nuri bolajon. Ona yerda muhabbat, tosh avlodning dilida, madhiyam yangraydi bolalarning dilida.
bizniki. Do'stlar, qiling tomosha, g'unchalarning bazmini, she'r qo'shiq raqslar jamlangan so'z nazmini.
Qani bolalar ayting, qaysi yurtda yashaymiz? Qaysi qo'shiq bilasiz? Qaysi yurtda yashaysiz? Yurtingiz obodlik, quyosh hamda toshlar birda bolangiz kunga vaqtidan yumshoq, teridan qattiqroq qolgan ota. Otam kulganida juda yayrayman. Otamga bir boshdan ko'zlar bilan qarayman. Ey Allohim deb hech charchamayman. Otam tavasini yaxshi ko'raman. Ey umrimda ham davlatim otam, dillar quyoshdek mehribon otam, sizga farzandimman abadul abad shu sababimni shod qiluvim otam. Eng onam birdonarim hayotda eng birdonarim. Oq qaraydi, mehr bilan qaraydi. Siz bizning baxtimiz, boyligimiz, sog'ligimiz. Sizga hurmat, aftimiz, onajonim, sog' bo'ling, jonajonim, sog' bo'ling. Onajon, yonimdasiz har qachon. Dildaborim o'zingiz, yoqimlidir so'zingiz, yetaklaysiz tinglab, ko'plab savob olaman. Aytganingizni qilib, aqlli bola bo'laman. Ulug'larga ustozlar, vatan ona, vatan xona, vatan bizga jonajon, xizmatiga, mehnatiga biz tayyormiz har qachon. Shu muqaddas tuproqlarga ketib qolimiz kerak bo'lsa, fidoyi vatan uchun jonimiz. Bog'ingni sayr etganimda sen bor eding qalbda vatanim. Bog' ismiga she'r bitganimda uni dastlab senga atadim. Ona vatan bag'rida ulg'ayaman baxtiyor, buncha suluv behayot, o'zbekliklar guldiyor. Bu mening vatanim O'zbekistonim, tomirimda oqayotgan to'kilmas qonim. Bu mening vatanim O'zbekistonim, tomirimda oqayotgan to'kilmas qonim. Ulug'lik, buyuklik siymosi bo'lgan bu mening vatanim O'zbekistonim. O'zgaligim degan, O'zbekistonim degan qo'rg'onlarda yashaymiz. Bir diyor va quyoshli, qizlar bilan qashli, onalari bardoshli, hur o'lkada yashaymiz. Yigiti dabba yegan, paxta rahmat ekan, mehrini paxta bilgan, xo'rokka yashaymiz. Atlasi jilolangan, davroni dontaratgan, butun kundan tanlangan, ota bobosidan qolgan xo'r o'lkada yashaymiz. Amadir O'zbekiston har yoqqa bog'i
bo'ston, baxtlarga to'liq makon, tarifga ojiz so'zim, so'zlarim emas hazil. Dunyoga boqqan dedi, xo'r suvlari kulib tasib, sen tog'ing bosib, bog'i to'la gulshatib, biz uchun kamatulloh deymiz. Doim asrasin Alloh deymiz. Alhamdulillah. Qo'lga yashaymiz. O'zbekiston oxir bo'lgan yorug' yoqani bu minnatlarni O'zbekiston. Hali bitmagan. Hali bitmagan qo'rqoqim bor. Bizlarni qo'rqoqim bor. Dog'li doston olib yog'ib, ulug'lar tuyagan O'zbekistonim. Sportchilarimiz bor, bu bitta jamoa. San'atkorlarimiz bor, bu bitta jamoa. Harbiylarimiz bor, bu bitta jamoa.
Armon bilimsizlik
sizga mehmonga, shu ajoyib makonga. Assalom bolajonlar, aqlli so'z bilamonlar. Bugun shodlik muborak, savodxonlik muborak. Ayting, nelar bildingiz, ne sirlar o'rgandingiz, bizga sovg'a bo'lsin deb nelar tayyorladingiz? Qani ayting bolalar, aqlli bilamonlar, nechta va tovuq o'rgandingiz siz mendan? Qani harflar so'zlasin, tartib bilan tuzilib, bolajonlar so'zini eshitay mazza qilib. Ruxsat qiling ilmda. Alif va mavzular harflarning sog'lomman. Bunda yulduzlar faqat turgan oy ham bor. Boshlabayroq ilgari bilan cho'q sari. Dilman davrada doim dona bo'ling. Do'stlar qilmasa hamroz. Tete rahmat, ekipaj ishga etaklayapmiz texnik, etaklayapmiz. Fazilatli faxrlar, foydani bilganlar ko'p. Faxrfuna xudoyli, sunni bordoshiman xo'p. Yetman jiloslar, ham ashli ham oyli. Bilganda gulbog'i sen kimdan, birozda milyon. Humoq kishi, baxt kishi, hamroh bo'lsin xalqimga, xalqim ishlaydishi, haqiqiy ilik qo'limda. Ilmga intil, izlan, ishlashga toping imkon, i harfiman, istagim ibratli bo'lgan il. Sen harfiman, yelkasi bitib va tashqi jonim ketadilar, ko'ngilga matanahan. Kamina jantarin ko'p, qansquvo ko'p dema, kelajaging kamoli, kurash undil pan dema. La harfima labbaylab, labimda lazzatli bor, laylo lobar lolama, labzim bor, izzatim bor. La harfim mag'rurma maqtov, tushgan dilga mard maydonatini, mehnatim malolga. Nasiba maloqni, tuman nomi bir, noshkur nodon bo'lma, naqoqcha o'zingni tut. Ona meniki oltin olma duol, ota ona oftob oy, odab olqish olib qol. Palafman pahlavon, polvon askar pazanda, puxtabish o'zimga, pishqin qozonga. Qidam qoyiq yozamiz, qayerlarga suzamiz, qishda qarg'a uchadi, qaran qorni quchadi. Rahmat rahimda, rozi bo'lma rizqim qara, otaning rozi qilib rahmat ol. Sahafman yesakli xotir bezdim sadoqatli sidosman samimiy do'st tinglovchi. Turmushda taqatirga topilar turfatali, tashakkur to'g'ri topdik, tashvish tortmagin zalim. Ulug'larga ustozman, unonimni unutmang, u harfi uzun ulli, umid saboq sehrli. Ya harfim yo'qotsangiz yo'q yerdan yondiraman, yo'l ko'rsatish yo'lini to'ldiraman. Surali ulug'ga sen toqonga bog'i tuli mustaqil umtiliz.
Men orzaqman, o'qigan doim go'zal. O'qimurga erman, o'qigan doim go'zal. Besh tigirlik namba. Qirqarman va qo'lman, nolim doim g'ayratli. Araba amroqing oldi qo'ydi. Chamandanib olingiz, charchoq qilgan qolingiz, cho'llarni chaman qilib chaqqon bo'lingiz. Profetlik qatnashadi shirxalarga, xo'sh shirxalarning tashakkur bo'ldilarga. Men berman harfimni o'qib borgan biri. Zang urganda paka ben so'u o'nga tekal. Harfman azaldan alif polis avvali. Aytsam kuch adolatdan aqli a'lo. Haqlar dardan o'tirib, haqni men bilaman bilim donaga g'azab ruh ustida turib. Urg'un dostolarda biz harfman do'stoman, donolar durdonasi, dilga darkash do'stoman.
Yeah, and parents. I am second groups of English teacher. First of all, I want to congratulate on New Year. We learned a lot of songs with your children for 4 months. First grade of pupils learned only numbers and colors with songs. So we prepared 2 songs with your children. Let's watch them.
Sizlarga o'qish, ona tili va matematika fanlarini sovg'a qilaman. Men qanday qilib o'rgangan bo'lsanglar, ularga ham mehr bilan o'rganing. Assalomu alaykum. Ilmga chanqoq bolalar. Endi menga qo'l bering, bo'ling zo'r bilag'onlar. Aytib tur yilvoyat, so'zlab ming bir hikmat. Aqlingizni chorlayman, manfaatga chorlayman. Dilimiz va milliyat. Kuch qanoti bilan odam eli bilan aziz. Ilm olish mina bilan quduq qo'yish. O'zga yurtda shoh bo'lguncha o'z yurtingga gado bo'l. Sizga do'st bo'lay, qolgan kamu ko'z bo'lay. Harf, tovush, unli, undosh barini sizga o'rgatay. Husniy xat, bayon, insho, menla bo'lsangiz oshno. O'rgataman yurakdan, do'st bo'laman doimo. Oltin beshiging. Aziz dilim. Ilimsiz bir yashar, bilimli ming yashar. Yurtning boshi bo'l. Boshi bo'lguncha o'z elingning toshi bo'l. Bilmaganni so'rab o'rgangan olim, o'rganib so'ramagan o'zga zolim. Dilim, bazıları kalası, kara
bilaman dono jonda. Men matematika kitobi, sonlarning ilm koni, o'rgandingiz menda siz, qo'shuv, ayru barobar. Taqqoslaysiz sonlarni, katta kichik shakllarni. Diqqat mening nomimda o'quvchimsin ogoh bo'l, yolg'iz tursin to'qman, menchilik bo'lsin to'qamin. Yozilishim qilinmas, dumdumaloq istayman. Ertaga sanaqsanma, sanash uchun osanman. Bitta bor, bitta oy, quyosh. Yozishga ham o'ng'aymi? O'ng'aymi? Qiziqchaga o'xshayman. İki bıdırım yürüyor, iki kol, iki ayak, iki koz, iki ayak. Nimaga o'xshayman? Görev aktor. Yaratgan qavmush birlashganda bo'lar kuch. Uchgacha yashayman deb shart o'ylagan qabr sher. Yozish uchun qiyin emas, tishlagan ikkicha. Metod degan raqamman. Ikkidan jamman. Bo'lsa ikki o'rta, to'rtta o'rta, to'rtta to'q. Raqamlarning oldima bitta ishni qo'shsanglar. Hech qachon esdan chiqmas. Hech qachon esdan chiqmas. Yozishni lozim. Yozishni lozim. Go'yoki oddiy ilm. Mening nomim Devetta, endi demanglar bitta. Oldidan bitta ko'pman. 7 yulduzman do'stman. Chizganda kichik oyoq, belga baylab yuboq. Sanamay demasangiz, to'rtni qo'shsangiz, hosil bo'laman shu on, yaxshi bitgan ukajon. Yozilishim bir qani, tasavvur qil pillani. To'qqizman. sonlar ichida yolg'izman. Sonlar Ichida yolg'izman. ichida yozman. 8dan bitta katta, 8lar. bitta katta, Bitta katta. bilib qo'yishim albatta. Bilib Qo'yish qo'yish albatta. albatta. Matematika barcha aniq fanlarga asos. Bu fanni yaxshi bilgan bola aqlli, keng tafakkurli bo'lib o'sadi. Istalgan sohada muvaffaqiyatli ishlab ketadi.
qo'ying. Salom bolajonlar, kelayotgan yangi yillar. Alaykum salom. Mana bugun men sizlarni savodxonlik bayramingiz uchun xotirjam bilan uzoq yurtlardan, sovuq o'lkalardan oshib kelyapmiz. Mana men uchun raqslar, she'rlar tayyorlab qo'ysizlarmi? Boshlaymizmi? Mana unda boshlaylik. Birinchi she'rlarmi? Babajon, biz siz uchun ajoyib kichkinalar qizlarimiz raqs tayyorlab qo'yibdilar.
Keling shuni tomosha qilsangiz. Juda maza qildim raqslaringizni ko'rib. Ana endi sizlar uchun sovg'alarimiz bor. Marhamat.
dilochar, o'qimishli, odobli o'quvchi bo'lib yuringlarmi? Ko'p sovg'alar olasizlar. Men yana ko'plab bolajonlarni tabriklashim kerak. Endi kelasi yil yangiligicha